assalomu alaykum aziz do'stlar bugun bizga besh yuz sakson ikki mingta obunachisi bor bo'lgan diniy yo'nalishda faoliyat olib boradigan kanal keldi hozir shu kanal bilan umumiy holatda sizlarni tanishtirib o'tamiz ho'p statistikasiga e'tibor beradigan bo'lsanglar kanalimizda oyiga bir butun to'rt million проsmotr bo'lyapti o'rtacha hisobda yigirma sakkiz kunda olti mingtaga yaqin odam qo'shilyapti to'rt sotmas, bir oyda o'zida to'rt 500 mingdan oshiq soat ishlayapti bir oyda statistikalar yaxshi o'zi diniy kanallar shunaqa bo'ladi do'stlar стабilni просмотtr bo'ladi oyiga bir million ikki million shunaqa holatda стабильны prosmotlar bo'ladi ushbu sahifada esa eng ko'p ko'rilayotgan yigirma sakkiz kundagi videolarni ko'rsanglar bo'ladi hamma videolar original o'zlari tayyorlaganlar hech e, qanaqa stra trak bo'yicha xudo xohlasa muammo bo'lmaydi lekin lekin degan joyi bor do'stlar ho'p videolarni asosan abdulloh domlani ma'ruzalarini qo'yganlari uchun monetizatsiya o'chib qolgan faqat youtubeda pul ishlash shartini bilasizlar audio ham video m hammasi o'zinglardan bo'lishi kerakku audio buroniki bo'lgani bu uchun pul ishlash tizimi o'chib qolgan vaqtida pul ishlaganlar knopkalari adashmasam bor knopkasi yana gaplashib ko'ramiz hopmanshu kanalimiz hozirda sotuvda mana auditoriyalarni ham bemalol masalan ko'rib o'tsanglar bo'ladi asosan endi o'zbekiston uh, kuzatadi adashmasam shunaqa hozir mana mana auditoriyalarni va eng ko'p ko'riladigan vaqtlarni ham umumiy holatda ko'rib o'tsanglar bo'ladi mana asosan ko'rib turganlaringizdek o'zbekiston rossiya shunaqa holatda bo'lib turibdi auditoriyamiz konkret oladigan odam bo'lsa narxini kelishamiz hozir egasi kran narxini besh ming dollar deyaptilar yana bironta yozsa kelishamiz sal arzon qilib beramiz foydali manfaatli yo'nalish ishlatishsa batafsil holatda kelishib o'tamiz deb aytib o'tyaptilar masalan avtorски правa bo'limini qarasanga masalan bu kanaldan ham ancha muncha kanallar mani videolar olgan montizatsiya bo'limi aytib o'tganimdek abdullah domlani ma'ruzalaridan foydalanganligi uchun chunki juda ko'p odam qo'yadi domlai o'zlarining rasmiy kanallari bor shuning uchun nima desa bo'ladi plyus tizimi o'chib qolgan staji bor odam bo'lsa o'zi masalan sekin sekin videolarni o'chirib o'zini yo'nalishiga original videolar qo'yib monetizatsiyasini yoqib olsa bo'ladi Pashta 600 mingga yaqin obunachisi bor 582 yuz mingmi shunaqa o данный момент boyagi 5-6 ming odam qo'shilib turibdi u kanalimiz aytib o'tganimdek hozircha besh ming dollar deyaptilar yana narxini kelishamiz aloqaga chiqsa dedilar yana umumiy holatda mana shu kanalimiz do'stlar kanal yaxshi страйк питрак жалоба hech nima yo'q mana asosiy strantsaniha boya ham ko'rsatib o'tdik umumiy holatda shu in internetda sal muammo bo'ldi hozir strantsani bitta обновить beramiz mana straй pitrak ogohlantirish hech nima yo'q chunki kanal toza holatda yurg'izilgan aniq olmoqchi bo'lganlar kanal silkasini yana telegram kanalimizda qoldiramiz bemalol kirib ko'rsanglar bo'ladi telegramdan aloqaga chiqaramiz